Obunachilarimiz bizda navbatdagi yangilik Tojikiston Konibodom Robot bugun trendda. Volvo EW60 e Pro 2020-yil atiga 7000 motochas Janubiy Koreyada ishlagan deyarli radnoy ideal holatdagi pul topar texnikamiz mana ketmoqda. Qarang, orqada protivoves, qo'shimcha toshlari bor, stopchiroq, hamma yo'q butun, oynalari, balonni qarang, 100% yangi. 360 gradus adapter, kusachka qaychi, kelishilgan holatda planirovочный, transheyni o'zimizda ishlab chiqariladigan mustahkam kovshlargacha bosib berdik. Mana akamiz oldin videoga chiqib xohlamaydilar, lekin baribir olamiz aka sizni. Ko'pchilik tanir akani. Necha yildan beri texnika haydaysiz? 5 yildan beri. Mana mutaxassis akalar xizmat endi bu yoqda xolasa robotlarni obodonlashtirishda xizmat qiladi bu texnikamiz. Azizlar, mana kimga shu texnikalar qiziq bo'lsa, butlovchilarga ehtiyoj bo'lsa, ushbu raqamlarga telefon qilsangiz bo'ladi. O'zbekiston va qo'shni davlatlarga yetkazib beramiz. Xudo xolasa mana ishlarni oson va tez bitirdik. Evakuator chaqirdik. Bu evakuatorimiz hozir Andarxon postiga boradi. Yo'g'a peshkom, peshxod, bugun dokumentga peshkom yoziladi. Ya'ni o'zi samoxod o'tib ketadi u yo'g'ga. Keyin o'zingizlar rasmmoshka qilasiz. Mana Tojikistonliklar bormisizlar? Bor bo'lsangiz biz Tojikistondan deb yozib qo'ying. Bizda asosan Tojikistondan ham juda ko'pchilik kuzatadi. Babesh? Tojikiston Babesh. Nima degani u? Tojikiston oldinda. Olg'a deganimi? Period. Ana akalar, Tojikistonliklar, respekt. Yozib qo'yasiz. Necha kishi Tojikistondan bizni ko'radi? Like, podpiska esdan chiqmasin. Sara, koreyskiy pul topar texnikalar bizning sahifalarda.